darsimizni davom ettiramiz Xo'p. mana yani regular plural. ya'ni to'g'ri ko'plikni ko'rib chiqamiz qanaqa yasaladi to'g'ri ko'plik Boy aytganimdek birlikka s qo'shsak ko'plik bo'ladi yana ham aniqroq ko'rsak mana dog to'g'rimi birlik Kichik degani s qo'shib qo'ysak dogs bo'ladi bo'ldi mana Kichiklar. Cat. Cat ketga ki. shundoq s qo'shib qo'ysak cats bo'lib yasaladi Dinosaur. s qo'shib qo'ysak dinosaurs bo'ldi ko'plik kasalvoti ya'ni nima bo'lyapti mushuk mushuklar dinozavr dinozavrlar whale whales kit kitlar endi i qo'shiladigani ham bor ekan bu qanaqa desak bunda mana sh bilan tugagan so'za wish shunga oxiriga i qo'shilar ekan sababi inglizlarni tiliga og'irlik qiladida wish deb srazisini ayt olmaydi qiynalar ekanda biza aytaverishimiz mumkin lekin ular qiynalar ekan. shuning uchun oxirgi e s ekan. yana qaysi so'z ch Match, to'g'rimi Matches bo'lar ekan. ya'ni gugurt degani wish degani tilak degani tilak degani xohish Kim s bilan tugagan bas bo'lsa bas ekan. keyin x keyin mana misol tariqasida boxes, to'g'rimi qutilar um, avtobus avtobuslar mana mana shu harflar bilan tugasa oxiriga es qo'shasizlar endi irregular pluru, ya'ni noto'g'ri ko'plik noodatiy deb yozilgan lug'atdagi ma'nosi shunaqada lekin o'z aslida noto'g'ri ko'plik deyishadi to'g'riroq shu um, buni qanaqa desak buni ko'pincha yodlash kerak bo'ladi bu umuman boshqacha yasaladi mana masalan man, man keyin man man degani kishi yoki bo'lmasa erkak man kishilar yoki bo'lmasa erkaklar ya'ni a o'zgaryapti ega bu nimadan desak bu shunaqa ingliz tili o'zi german tillar oilasidan kelib chiqqanligi uchun har xil ko'plik yasash uslublari bo'lgan o'shalardan kirib qolgan ya'ni faqat nimaga s bilan es da yasa yasayvermaymiz desanglar javob shu bo'ladi ya'ni tarixiy hodisalar sabab bo'lgan children e child bitta bola children bo'lsa bolalar bo'ladi bu narsani hozirgi aytgan tarixiy jarayonimni bitta misol bilan aytib ketishim mumkin sizlarga e, bir qiziq anaqa fakt tariqasida e, germanlar ya'ni shu nemislar mana shu childrenni shilden der ya'ni qo'polda ularni tili ularda ham bor ya'ni o'xshashliklar ko'p nemis tili bilan ingliz tilida maus nibola sichqon sichqonlar mayse women women bo'lar ekan ko'ryapsizlarmi mana mana bu man borku oxiridagi mana shu e bilan tugadi xuddi mana bu tepadagi man man ga o'xshab keyingisi toth tith tish tishlar foot feet oyoq oyoqlar to'g'rimi futbol bor ku, mana shundan olinganda oyoq va to'p buni bilsangiz kerak yaxshi Xo'p, mana leaf nima bo'lyapti ga o'zgaryapti bu endi boshqacharoq biroz boshqacharoq buni ma'nosi leaf barg barglar bo'ladi f v, v i bo'lyaptida keyin oxiriga s qo'shilyapti o'tgan bo'lsangiz, mana keyingisi loaf. Loaves. bular mana shu oxiri f tarzida tugaydiganlar bir xil ketaveradi knife knives love degani aytgancha non degani hanka to'g'rirog'i keyingisi thief thieves ya'ni o'g'ri o'g'rilar keyingisi fish fish bu shundoq o'zicha qoladi baliq baliqlar buni qayedan bilib olamiz desanglar ko'pligini yoki birlikligini mana ship ham xuddi shunaqa bir xil buni kontekstdagi ma'nodan bilib buluala olsanglar bo'ladi endi mana mana bu yerda f v i ga o'zgarib ketyapti mana mana shu narsani bilib olsanglar bo'ladi bu narsalar deyarli hammasi yodlanadi unaqa qiyin joyi yo'q ko'p ko'zingizga tushirgandan o'rganib ketasizlar